Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Navbatdagi uyimiz Yunusobod tumani 4-chi mavzesida joylashgan. Orientirimizda Shifonur klinikasini orqa tomonidagi mahalla bo'ldi. Uyimizda 9 qavatli novostroykani 3-chi qavatida joylashgan. Uyimizda 3 xona 82 kvadrat metrdan iborat. Hosili kirishdan boshlab tushuntirib o'tib ketaman. Bu yerda kirish prixojamizda joylashgan. Kirishimiz bilan chap tomonga mana shunaqa stroyniy mebel yasattirilgan. Hamma xonalarimizda razdelni bitta koridor orqali kiriladi, ko'rib turganingizdek. Uyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonda bo'lsa oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizdan o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'yilgan. Uyimizdagi hamma mebel texnikalari qoladi. Oshxona texnikalariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bu yerda xolodilnik, mikrovalnovka, gaz plita, posuda moyka va moykani ham ko'rishingiz mumkin. Ularni ham hammasi qoladi. Va mana shu shkafimizning ichida bo'lsa, dux kontrning katolimiz o'rnatilgan. Uyimizning pol qismi laminat va kafel qilingan. Kafel bor joyli, elektronli to'pli pol qilib ketilgan. Bu yerda bo'lsa, detskaya spalniyamiz joylashgan. Bu spalniyamizda abo'ylarning kombinatsiyasini ham ko'rishingiz mumkin. Uyimizni isitish uchun bo'lsa, mana shunaqa sifatli radiatorlarni ham ko'rishingiz mumkin. Bu yerda bo'lsa, zal joylashgan. Uyimizda a'lo darajada afterski proyekt asosida ta'mirlangan. Devorlarimizga sifatli moyishi aboy va atachento ishlatilgan. Bu zalimizda bo'lsa, mana shunaqa polkalarni ham ko'rishingiz mumkin. Bu polkalarimizda qulay bo'lishi va joy tejalib qolishi uchun qilingan. Bu yerda bo'lsa, общий sanuzelimiz joylashgan. Bu sanuzelimizdagi sifatli sanuzel jihozlari va chiroyli qilib kafel qilib qo'yilgan. Bu yerda bo'lsa, roditelskaya spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizni o'ng tomonida o'zini sanuzeli ham bor. Bu sanuzelimizga ham chiroyli qilib kafel qilib qo'yilgan. Bu yerda dush va kabinkalarini ham ko'rishingiz mumkin. Bu yerda bo'lsa, spalniyamiz joylashgan. Bu spalniyamizda 3D aboy va bu xonamizda ham aboylarning kombinatsiyasini ko'rishingiz mumkin. Uyimizda yaqinda ta'mirdan chiqqan. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet, kabelni, televizor, hamma sharoitlar bor. Juda ham fayzli xonadon, hammamizga nasib qilsin, mana shunaqa chiroyli va yangi uylarda yashash. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Hozir ko'chaga chiqib bitta mahallamizni ham ko'rsatib o'taman. Bu yerda uyimizdan tashqarisidan ham bitta ko'rinishi, uyimiz atrofida maktab, bog'cha, bozorchi, supermarket, masjid, hamma sharoitlar bor. Mahallamiz juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Mana shunaqa detskiy plashchatkalar, avtoturargohlarni ham ko'rishingiz mumkin. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu uyimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar va o'z fikringlarni kommentariyalarda qoldiringlar.